Bugün 13 Mart günü saat 16:00'da Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida bo'lgan Tahtaqoracha Davoni avtomobillar harakati uchun yopildi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, bugun M39 avtomobil yo'lining Tahtaqoracha Davon qismidan o'tuvchi 1138, 1141 kilometrda kuchli yomg'ir yog'ishi oqibatida avtomobil yo'lda qisman o'pirilish yuzaga kelgani sabab bo'lgan. Кто перевар?